Kardinal чехол lari kelyapti akalar, mana qarang, Cobaltga чехол ni dodasi 400 ming so'mdan qilib berishyapti. Assortimentli ko'p, sekin уже tovarni olib kelishyapti. Olasan bunaqa Alcantarali variantlar ham bor. Torpedga чехол mi, mashinaga чехол mi, nizar mizaki hammasi bor ekan. Mana bu 6 millionlik reduktorni 2,5 milliondan sotishayotgan ekanda. Akalar, men Global Zapchast Seriesga keldim. O'sha katta yuk tashiydigan, kranlar haydaydigan akalarimizni mashinaligisiga hamma kompyuterlar bor ekanda. Mana bu ходовой lar ekan, mana qaranglar, Yuchay, Vichay, mana yerda Canmis kompyuterlar bor-u, shikolat narxi qo'yishganda. Mana bu yerda даже ana motorlarni tekshiradigan kameralar desam, tablolar desam, hamma narsa bor ekan. Mana bu чехол larni asalligini ko'ryapsizlarmi? Bu universal, любой mashinaga tushadi. Qaranglar, mana bu подушка lari bilan o'zi do'konlarda bor, 50 dollargacha sotilganda. Okamizni 35 dollardan любой rangini olib ketaverasiz deyaptilar. Lekin qaranglar, tovarlarni оптом оптом olib kelib qo'yishganda. Akalar, 15-16 avgust kuni o'tkazib yubormanglar. Faqatgina mana shu 2 kunning ichida shunaqa arzon narxlarda xarid qilsanglar bo'ladi. Bu videoni mana shunaqa запчасть lar, aksessuarlar qidirib yurgan do'stlarga jo'natib qo'yinglar. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib qo'ydi.